Sagit, mana bir bor. Qaysi birini? Mana shunda. Mana işte. Ha, Mayiz yaxshi narsada. Mayiz yesang, yuzingda fayz bo'ladi-da. Mayiz yegan kishini yuzida fayz. Mahallangda qo'shning bo'ladi reis. Tushundingmi? Yo'q. Ha, Qo'shnim bo'ladimi? ha, Reis. Reis, a? ha. Bo'lmasa men uyga borib kelay. Nimaga borasan? Ha, tabriklab kelamizda, qo'shnim reis bo'lar ekan u. Qofiya ham yetib bo'lmagan. O'tir. Bo'ldi, do'stlar. Mayizni shirasi juda kuchli, ha? Choy bormikan? Choy tugab qolibdi, usta. Bor, damlab kel yaxshilab. Bo'ldi. Yorib tashlachi bir. Ha, bor. Damlab kelayman-da. Yorib tashlachi bir. Yashagda. Ha, ustoz. Sen u choy damlab kelamiz, usta aytdi. Yaxshilab, zo'rlab damlab kelay. Ketdik, yo'qlar, yo'qlar. Dasturxonlar o'zgartirib u choy joyiga tushib ketdi shekilli. Dimi yo'q. Bangdoqdan chiqib ketdim kana ko'cha-ko'chaga. Men bu qaraychi, ya bir. Nima bo'lyapti o'zi bu yerda? Tomoqlar qarab yopishib qoldi bir-biriga. Shagird yaxshilab choygina, ha, usta damlagin deganda yaxshilab damlagin degan. Men choyni kutib o'tirdim. E, nima qilyapsan? Damlayapman. Ji? Shunaqa damlaymi? Ha? Yaxshi osh damlab kel demayapman senga. Ha. Ulkan sochga ketadimi? Bunaqa damlamaydi. Nima nima? O'sha nasosda. Ha. Bunday damlaydi. Iye. Bos. Ha, biz ag'dan damlab qo'yibmiz-da, usta. Ha. Ha. Choy solsani mayli. Ha, ha. O'sha. Olib kelgin tezroq. Bo'ldi.